Yozib berayotgan dorilaringizni o'zingiz bolalaringizga ham berganmisiz deyildi. Go'zal Anvarovna bolasidan pul ayaydigan onalar ham bo'lganmi tajribangizda? Ha, bo'lgan, bunaqa tajribamda ko'pchilik onajonlar aytadi. Bolamga afzalroq dori yozing deb. Biz afsuski shifokorlar bolaga narxiga qarab emas, ta'sir mexanizmiga qarab yozamiz, kasallikka qarab. Ya'ni eng ko'p beriladigan savol onajonlar tomonidan dori narxi qanaqa, afzalroq dori yozing deb aytishadi. Onajonlar, men misol uchun o'zim dorilar narxini uncha-munchasini bilmayman. Kasallikka qarab yaxshi ta'sir qiladiganini yozamiz. Misol uchun bosh miya dorilari albatta qimmat bo'ladi, qimmatroq bo'ladi. Chunki ishlab chiqaruvchilar tomonidan produkt, ya'ni mahsulotlari tayinlanishi shu narxga olib kelinadi. Keyin yana bitta bo'lgan voqea, bir marta onajon aytganlar, shu yozib berayotgan dorilaringizni o'zingiz bolalaringizga ham berganmisiz deyildi. Albatta, men o'zim shaxsan yaqinlarimda yoki o'zim farzandim o'zimni sinab ko'rgan dorilarni haqiqatda ishlaydigan zararsiz dorilarni yozishga harakat qilaman. Keyin yana bitta onajonlar tomonidan qilinadigan xato, misol uchun shamollab kelishadi, antibiotik terapiya olib boramiz biza. O'sha paytda yozamiz 5-7 kun ichida. Men yozib beraman, 5-kun keling, aytib ko'ringki, eshitaman, antibiotik to'xtash yoki davom ettirishni hal qilamiz deb. Afsuski ko'p onajonlar 3 kun ichida yaxshi bo'lib qolsa, klinik simptomlar ketgandan keyin, belgilar ketgandan keyin to'xtatib qo'yishadi. Bu eng katta qilinadigan xato. Bunaqa xato qilgandan, dorini bergandan ko'ra boshidan boshlamagan ma'qul. Chunki bakteriyalar chidamliligi oshib qoladi shu doriga nisbatan. Keyingi safar berganimizda ta'sir doirasini kuzatmaymiz. Ta'sir qilmay qoladi. Shuning uchun o'z vaqtida shifokor aytgan vaqtda kelib ko'rsatib ketish kerak. Ayni vaqtda ko'p tarqalgan mavsumiy kasalliklarni oldini olish va davolash uchun bizga, ya'ni NS Medical klinikasiga murojaat qiling.